Qo'chqor bilan gaplashib biladi odam bu. Qo'chqorboz odam yine. Usta, bu buni 70 kilo kelami qo'chqor, 3 qo'chqor? 65 mi? 1 kilom yanglishmaysiz, yolg'ondan bilinman demang. 60 kilo indamasam keladi, bu to'g'rimi? 7 million bo'ldi. 105, 110 dan aylan, ne, 110 aylanib turibdi. Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Shu qo'chqorimiz yine 7 million savdo bo'ldi. 7 million savdo bo'ldi. Yine. Ana yo'llarınız olsun. Alqanam, satqanam bereket tapsın. Bunu soyma kaldırıyor, uruşturmak ama canavar. Gözün başını kovalatacak mı? Hı. 7. 7 oldu. 7 milyon oldu qo'chqor. Uruştu ya? Qo'chqor 60 kilo keladi. Kaçırdı mı? 60 kilo keladi qo'chqor. 110, 115 mingdan aylanib turibdi. Keyiflar shu qo'chqor 7 million so'm savdo bo'ldi. Keyiflar qo'ya qo'chqor kamerada o'rganib. Bu qo'chqor necha so'm aytdingizlar? 10 so'm aytdingizmi? Bozor so'radimi bir narsa qara? Nechaga so'radi? Oh, zo'r vaz ekanligi. Hurmatli obunachilar, shu 5 milliondan yuqorisini olsangizlar bemalol 110, 115 aylantirib olsa bo'ladi go'shtini. Shu qo'chqor ham 7 million 200 so'rab turib 60 kilo indamay keladi, ziyod ham keladi. Yaxshi yo'lingiz bersin. İnan bunu 5,5 aldılar dedin mi? Shu qo'chqorimiz 5,5 million savdosi bo'libdi. 50 yemasam 47-48 kilo kelar. Shu 110dan aylantirib olsa bo'ladi bu narsalar. Assalomu alaykum. Qani bu alındı mı? Ne yap oldu bu? Necha so'm olding bunu aka? 8,5 million shu onachimiz oldi. Mana bu yoqda turib geçi dedilar. Bu ne ekan bu qo'chqormi? Ne bu? Koç var. Sen mana geçi deb chaqiradi birisi. Qo'chqor necha so'm aytdingiz buni? Bozor nechaga so'radi? 4,5 million so'rabdilar. Xorazm Musaviy qo'chqor 40 kilo keladi. 110dan aylantirib so'rab turibdilar. Keladi, keladi. Yanılmaz ya soratlama. Shu qo'chqorimiz 4,5 million so'raldi. 4 milyon 800 olsa beraman deydi, bu 40 kilo kelar deb planlashtirib turibdilar. Bu inshaalloh. 4 milyon 600 so'raldi. 4 milyon 600 so'raldi. Hurmatli Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'llar bo'laversin, yaxshimisizlar? Bu oldingizmi, sotadimi bular? Necha so'm bu? Necha so'm? Bu so'm dedik, kelishib beramiz. Bu ne bu? Bo'g'ozmi, qismmi, qo'chqormi? Urg'achi, urg'achi. Berre, berre. Necha so'm dedingiz? 3 dedik, qaytib beramiz. Buni ne? Ha, bu 4,5 katta. Bu ne bu? Bo'g'ozmi bu, qisirmi? Aha. Vallahi. Hurmatli obunachilar, 3 million dedi. Choy bak qo'yamiz. Buni 4,5 dedi. Kelishib beramiz. Yaxshi. Kelishib beradi. Ava, jonliq necha razmer kerak bo'lsa ayting. 99 117 65 65. Ko'zi qo'chqor urg'ochi kerak bo'lsa tilib uraverasizlar. So'yib ham beradi kelish. Yaxshi yo'llandilar. 65 65. Bilavering, bemalol. O'zingiz nechik, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yo'llar bo'lasiz. Ish ukamizda jonliq desangizlar har xil razmerda topiladi. Telefon nomerini qoldirib o'tamiz lekin. Musabek kanalıma. Xorazm Musaviy kanali. Lazım Musabek kanalında. Ayting, nomerini ayting. Nomer 99 968 90 81. Qo'chqor kechi kerak bo'lsa para beradi. Normal senada qaysi jonliq kerak desangiz topib beradi. Yaxshi yo'llarda bo'lasiz. O qaysi varashaning? Ina bu ne? Ina bu ham zo'r o'zi. Necha so'm dedingiz buni? Necha deb? Nechaga so'radilar? Nechalarga bu o'zi qari qo'ymasmi? 5 so'm dedilar. Kelishib beraman dedilar, bo'g'oz dedilar. Qachon? Bol bor, bol ko'p. Xo'sh. Qiziqqa odamlar bo'lsa ish bo'g'oz qo'y ekan, ulli qo'y ekan, lekin sal boqish kerak, sal azizroq. Boqsangizlar omon sog' tug'sa bir qo'shra bo'ladi. Shunaqa qiziqqanlar tilib uradi, nomer qoldiring. Ayting. Aha. Endi olib bo'lasizlar. Shu bo'g'oz qo'ya qiziqqanlar tilib bo'lasizlar. Qana bu arashan kimdan bu? Assalomu alaykum. Necha so'm dedingiz? Bu bo'g'ozmi, do'g'onmi? Ha, buni ham chekyaptingiz balasi bilan. Bering ham buni sog'ib ichib bo'lmasa. Ziyali ha, ikkisini bilan 20 ga sotib. Ha. Bu yana bola necha so'm ekan? Bu bir ko'zimi, ikki ko'zlimi? Qo'zi qo'chqormi, ulvachimi? Qo'chqor. Qo'chqor qo'zi 7,5. Bozor nechaga so'radi ekan buni? 6,5 so'radi. Bermadingizlarmi? 6,5 million so'rabdi hurmatli obunachilar. Bir 200 so'm qo'shsangizlar beradan qo'zi qo'chqor. Telefon nomerini qoldirib beramizmi? Ha, sizdanmi? Aytmang. 93'ten 742 14 17. Obunachilar ishana bola qo'ya qiziqqanlar telefonlar olib olib beradi. Birinchi qo'zisi ekan. Qo'y yo'q, zo'r qo'ygan. Haligi uzun qo'y. 10 günü bin. Haligi uzun qo'y, samay ajoyib. Olayım qara. Necha so'm ekan bu? Bo'g'ozmi bu? Qachon doğadi? 4,5 million aytib turibdi. Marta oxirlab doğadi dedi. Yana yubormabdi hali. Qiziqqanlar telefon uradi lekin nomer qoldi. Boshqani yo'qmi? Yo'q, o'zi bir. Buni so'radilarmi hozir bozorda? Chega? To'ra to'rtta. Alloh versin. Qanamini ishlatyapman, chopon bo'g'on ishlatdingiz. Bo'g'ozmi ekan? Bo'g'ozmi ekan? Yo'q, petrushka ekan. Necha so'm dedingiz lan buni? Bo'g'ozmi, qisirmi? O'zingiz aytang, bilgansiz. Qisir ekan bu. Qisirmish-ku bu. Necha so'm deding buni? Bu yoqqa keling aytaman o'zim. 4 dedim. 3,5 so'radim, bergani yo'q. 4 million bordim, bermayman debdi. Ha, uni chek so'yla u. Bir 4 degan bo'lsa beraman degan bo'lsa. Yo, ma'lum yo'q. 200 so'm qo'shsalar beraman. 4 ama. Ya so'rab turgan pulini ama necha so'rab turibdi? 200 so'm qo'shsalar beraman. Ha, 4 bilan 200 olsa beraman dedi. Qo'yimiz bir 30 kilo kelar. Bundan shuni 4 bilan 230 kilo keladi hozir. Xo'sh, 140 dan 30 dan ziyod 40 kilo, bundan 30, 32, 35 gacha boradi. So'radi, 4 dedik, 4 bir. Xo'sh, yaxshi. Assalomu alaykum. Bu necha so'm ekan? Yana bola bor ekan. Necha so'm puli? Buni nima degan paroda bu? Bu чисто. Arashanni chiqaribsizlar buni, ey. Chilanji qo'zisi ekan buni. Puli necha so'm? Puli 5,5. Qo'zisi qo'chqormi? Yo'q, urg'och. 5,5 million aytib turibdi. Xo'sh. Bu ayna bola necha so'm ekan? Salom. Ha? Qo'zilari qo'chqormi? Urg'och. Ikkisi ham o'zinikimi? Endi kurab ham sotadi Allah bu odam. Kurab ham ekan deydi. Yo'q, hurmatli. Shu qo'ziga qiziqqanlar tilib uradi, ikki qo'zilar. Nomer qoldirma. Aha. Shu ikki qo'zisi do'g'on qo'ydan so'rasangiz topib beraveradi. Shu ukamizda topiladi любой время. Yaxshi yo'llarni bo'laversin. Qana bu qo'zini sotdingizmi, oldingizmi usta? Necha so'm dedingiz? 43. Nechaga so'radi bu arada? Nechaga so'radi oxirgi so'rani aytavering. 3,5, 36 3,5 bo'lmasa berish kerak qalma. 3,5 so'rabdilar. Hurmatli obunachilar, ish qo'chqorimizni. Xo'sh, bir 25 kilolar kelar. 3,5 140 dan aylanib turibdi. 150 ga qarab. 3,5lik, 3lik, 4lik vayda 140 150 dan tushadi go'shti. Xo'sh. 5 48 5 6 7 gacha ketganlar keyin 110 dan 120 dan tushadi. 110 dan aylantirib olsa bo'ladi. Qancha so'm bo'ldi buni so'dalashdingizlarmi? Assalomu alaykum. Siz nechaga so'radingiz? 29'a soradım. 29'a Ha, 2 million 900'e so'ralibdi. 31 bo'lsa beraman dedilar. 31lik go'shti bormi ya buni? Qani? Ha, baqladarroq ekan-ku bu. Ha, suyagi bor, baqladarroq 31 so'ralibdi. 20 kilogacha 150 dan tushib turibdi. Lekin boqish kerak. Yaxshi yo'llantirish. Qara, buni necha so'm aytdingizlar? 6 dedim. Bozor nechaga so'radi? 47. 4 million 700 so'rabdi, hurmatli obunachilar. 4 million 700 40 dan kamroq, 35 38 kilolar keladi. Ha, shu 110 115 aylanib turibdi. Yaxshi. Yo'llar yo'q. Hurmatli obunachilar, shu 5 4 48 dan yuqorisi 110 dan aylanib turibdi. Xo'sh, 4 dan pasti 150 mingdan tushib turibdi go'sht. Obunachi, undan boshqa ilojisi yo'q. Qara, qo'chqor necha bergan oq qo'chqor? 46 bo'ldimi, 47 mi? Bo'ladi, yaxshi. Birinchi ko'rsatgan qo'chqorimiz bu 40 kilolar kelar dedi, 46 million, 4 million 600 savdo bo'ldi. Bugungi bozorimizning yog'dayi shu. Obuna borib, laykni urib qo'yinglar. Hammangizga rahmat. Ro'za ayyomlari yaxshi o'tiringlar.